Ay. domla musofir muhojir va yana muqim bo'lib yashash hukmlarini bayon qilib bersangiz oldindan rahmat mavzu katta mavzu bu to'g'risida e, to'xtalsak ancha mavzu bo'lib ketadi musofir o'zi safarga chiqqan odam deyiladi safar uch kecha kunduzlik kecha kunduzlik yo'l masofasiga yo'lga chiqsa musofir bo'ladi musofirga e, ro'za tutish ixtiyoriy bo'ladi namoz qasr o'qiladi sunnatlar sunnati ravotibdan sunnati oddiy sunnatga tushadi imkon bo'lsa o'qigani afzal imkon bo'lmasa sharoit bo'lmasa farzi o'zini ikki rakat o'qib ketilaveradi to'rt rakatliklarni e, musofir odam e, ko'proq duo qilish kerak ko'proq taqvo zodirohlarga olish kerak alloh subhanava taolo haj uchun safarga chiqayotgan odamlarga qur'oni karimda fatazavvadu <feyna> degan zodirohla yo'lga hozirlik ko'ringlar yo'lga tayyorgarlik ololinglar lekin eng yaxshi tayyorgarlik taqvodir degan musofir odam taqvoga e'tiborliroq bo'lishi kerak safar asnosida safar jarayonlarida ko'proq duo qilish kerak nabiy sollallohu alayhi vasallam musofirning duosi ijobat deganlar shuning uchun musofir e'tiborliroq fiqhiy ma'noda masalalarda shariatga e, murojaat qilib e'tiborli ahli ilmlar bilan aloqani doim bog'lab turish kerak ko'pchilik bo'lsa to'rt kishi besh kishi safarga chiqsa yoki ki ikki kishi bo'lsa ham safarga chiqsa o'zlarini ichidan bir kishini amir qilib saylab olishlari kerak ya'ni shuni gapiga ergashamiz deb dinni biladiganroq yoshi kattaroq tajribasi borroq farosatli mulohazali bir insonni o'zlariga boshliq qilib olishlari kerak shunda safar barakali bo'ladi keyin yana safarni yaxshi qonuniyatlardan biri o'rtaga pul tashlab qo'ygani yaxshi hamma bir xil pul tashlab qo'ysa barakali bo'ladi shuni ko'ngil noxushlik ham bo'lmaydi ko'pchilikka shoshilgan mablag' ko'p narsaga yetadi endi muhojir deyaptilar muhojir u hijrat ma'nosi bor musofirning bir ma'nosi muhojir o'zi faqat musofir boshqa mamlakatga borib joy bilan ta'minlansa o'sha joyda yashashni boshlasa muhojir maqomida bo'ladi muhojir bor islom ummatida hijrat davom etadi jihod davom etadi niyat davom etadi o'sha ma'noda ya'ni safar ilm uchun ham safar qilinadi safar rizq uchun ham talab qilinadi safar bir kasbni e, ya'ni shakllantirish uchun safar qilinadi tijorat uchun safar qilinadi ziyorat uchun safar qilinadi bularning barchasi hijrat ma'nolarida ifoda bo'ladi faqat biz e, hijrat ma'nosidan siyosiy maqsadda foydalanib o'zbekiston kofir mamlakat u joydan hijrat qilib chiqib ketdimman degan odamlarga vo'y to'xtanglar deyapmiz bu gapni islom ummatining orasida hech kim gapirmagan deyapmiz man bu e, molikiylardan imom dasuqiyni shofiiylardan e, imom romliyni e, bu hambaliylardan ibn taymiyani bu e, hanafiylardan haskafiylarning matnlarini alohida bir shu ma'noda bahs qilgan odamlarga o'qib isbotlab berdim islom ummatining tarixida to'rtta mazhab ulamolarining barchasi bil ittifoq islom musulmonlar tomonidan fath qilingan aholisining aksar qismi musulmon bo'lgan mamlakatni kofir mamlakat deb bo'lmaydi u joydan hijrat qilish joiz emas degan hoshiya de alohida joiz emas degan ibn taymiya islom diyori chegara bilan belgilash shart emas ma'lum bir mamlakatda musulmon yashayotgan bo'lsa sulton sulton nasroniy bo'lsa nasroniyga jizya to'lab mardinda bo'lgan fatvo bo'yicha ibn tamiyani gapi sultonga jizya emas soliq to'lab yashayotgan musulmonlar ham islom diyori deb ataladi nimaga agar u yerda islom diyori demasak ular ko'chib ketsa kofirlar yerimizni egallab oladi degan zamonamizni ham asr o'tgan asrimizning allomalaridan e, alboniy rohimaulloh shu borada bir fatvoni gapirganlar ulamolarning toshbo'roniga qolganlar haqiqatdan noto'g'ri fatvo u kishi nima degan falastin e, yahudiylar tomonidan bosib olindi endi u joy davrul har kofirlar mamlakati falastin aholisi u joydan hijrat qilishi vojib degan fatvoni berganlar u kishi ham suyangan qaysidir o'sha e, dorul kufrga e, nisbat berib dorul kufrda musulmon yashashi joiz emas hijrat qilsin degan ma'noga suyangandirlar lekin bu fatvolarida suyangan dalillaridan foyda kimga yahudiylarga falastin aholisini falastin yurtidan ko'chib chiqib ketishligini eng ko'p orzu qilgan millat yahudiylar alboniy rohimaullohning bu fatvolari qattiq tanqidga uchragan nima deyapsiz deyishgan falastin musulmonlarini yurti u joyda turib berish katta jihod eng katta jihodlardan o'zini özünü yurtida o'zining yerida o'zining bir qarich yeri uchun jonini fido qilib turib berish eng katta jihodlardan hisoblanadi noto'g'ri bu fatvoi deyishgan ulamolar u kishiga radiya bergan bugun nima deyishyapti mani de, soqol qo'yishimga ruxsat bermadi deb turkiyaga ketib yubordi parpiyev o'zini ishini hijrat deb nomlab odamlarni aldab o'tiribdi ya'ni o'sha ma'noda hijrat soqolga ruxsat bermagani uchun rustam karimni qamab qo'ydi ko'rdinglarmi meni ham qamardi bular deb o'zini qilgan sayohatini uchinchi davlatdan boshpana olmoqchi bo'lgan niyatini islom shiorida katta hijrat kufr mamlakatidan qochib ketishlik e, chiqib ketishlik hijratiga tenglashtirmoqchi alboniy rohmaullohning fatvosidan nima farqi bor buni hamma ketibuborsa bu yerdan shunaqa deb bu yerda musulmonlarni yerini kim egallaydi keyin kimga qoladi musulmonlarni yeri masalani kengroq bilmagani uchun yoki bilsada o'zining shaxsiy faoliyatini oqlash uchun dindan foydalanganlarga raddiya sifatida tushuntiryapmiz e, muhojir o'sha muhojir musofir muhojir ya'ni nima dedilar uchinchisi muqim muqim bu o'sha o'zini mamlakatida asliy vatanida e, yashayotgan odamga muqim deyiladi hop <laughs> vaqt <laughs> ancha <laughs> bo'lib ketdi